2,000 years. Assalomu alaykum hammaga. Sizlarga bitta taklifim bor. Mod kerakmi? Unda ketdik. Mana Minecraft modlarini скачать qilish. Mana bu Minecraft Master deganni скачать qilib olamiz. Mana kiramiz. Kiryapti. Загрузка. Mana kirib oldik. Men Wi-Fi'imni yoqmaganman. Shuning uchun qotib ishlayapti, bo'lmasa qotmas edi. Mana har xil nimalari bor, modlari, mana skinlari bor va bu yerlar seeds deganni tushunib olasiz. Mana hozir bu eng keraklisi. Bu eng kerakli modlar ham mana bu поиск berib yozishingiz ham mumkin. Mana nima versiya tanlaydigan. Men 12-versiyada o'ynayman, 12-versiyani tanladim. Siz xohlagan versiyangizni tanlashingiz mumkin. Va mana har xil modlar 12-versiyaga tegishli. Mana menga aytyapti, server ochmayapti. Nima try later dedi. Birdan keyinroq sinab ko'r deyapti. Mana bular ochmayapti mana. Значит, yo'q bular 12-versiyada yo'q. Va shunga o'xshash modlar o'zingiz topib va nima qilib olasiz. Xayr.